Assalomu alaykum hammaga. Hozir sizlarga bitta narsani ko'rsataman. Mejiga 903 pultida. Soatimiz 6:12 bo'libdi. Tepada mana bezuk, ya'ni vibratsiyada turibdi, ya'ni bosganimizda bezuk ishlaydi. Gradusimiz mana 20 gradus ko'rsatyapti. Endi 2 bilan 3 bosamiz. 2 ni bosamiz. Mana timer vaqtimi? Timer vaqti 1 soatda 14 minut ekan. Endi batareykani olamiz. Batareykani mabodo almashtirib qo'ysangiz, mana soat 12 bo'ldi. Bezuk yo'qoldi. Gradus mana 68 F ko'rsatyapti. Ya'ni o'sha boshqacha o'lchagichda ko'rsatyapti. Timer vaqti ham o'zgargan bo'lishi kerak, hozir adashmasam. Mana bu ham o'sha 12 bo'lib qoldi. Endi bilan to'g'rilaymiz. Soat to'g'rilash uchun soatimiz 6:12 bo'lgan bo'lsa, 6:13 deylik. 2 bilan 3 2 sekund bosib turamiz. Bir bosamiz. Soat margatib qotdi. Endi uni to'g'rilab olamiz. Mana 1 bossa soat to'g'rilaydi. 2 ni bossangiz mana minut to'g'rilaydi. 14 qo'yaylik. 14. 2 bilan 3 bosib turiladi. Soat to'g'rilandi. Endi gradusnik mana 68 F ko'rsatyapti. 3 bilan 2 bosib turiladi. 2 sekund va 1 bilan 4 bosiladi. Mana endi gradusnik o'ziga keldi. Mana 20 gradus ko'rsatyapti. Salonni, mashinani salonini haroratni ko'rsatyapti. Endi timerni o'zgartirish uchun mana 2 bilan 3 yana bosiladi, 2 sekund, keyin 2 bosiladi mana. 2 bosildi. Endi mana 1 ni bossangiz mana soatni to'g'rilaydi. Mana 1 soatga qo'yamiz. Yana 2 bilan 3 bosiladi. Timer vaqti qo'yildi. Endi qachon timer yoqsak, o'sha soat bo'yicha ishlayman. Endi vibratsiya. 2 bilan 3 yana bosiladi va 4 bosiladi. Mana vibratsiya tushdi. Mana ochyapmiz, mana yopyapmiz. Bezuk ishlayapti. Gradusnik. Soat hammasi joyiga keldi. Mana shu holatda pagerimizni mana shu yerdagi nastroykalar buzilib ketadi. Qolganlari buzilmaydi, faqat mashinalari buzilib ketadi. Shularni shu holatda to'g'rilab olishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.